Birja savdosida bugun har qanday tovarni talab va taklifdan kelib chiqqan holda tez va shaffof sotish imkoni mavjud. Joriy yilning o'tgan 9 oyida ana shunday zamonaviy sotuvdan foydalangan mijozlar soni 75 ming nafardan ortgan. O'zbekiston Respublikasi tovar xomashyo birjasi ma'lumotlariga ko'ra, bu ko'rsatkich o'tgan yilning mos davriga nisbatan 2 marotabaga ko'p. Birjaning barcha savdo platformalarida faoliyat yuritayotgan mijozlarning umumiy soni esa 200 ming nafarni tashkil etadi. Mijozlar sonining ko'payishi o'z navbatida sotuvchi korxonalar, shu jumladan tadbirkorlik subyektlari tomonidan sotiladigan mahsulotlarning soni va hajmini ham sezilarli darajada ortishiga sabab bo'lgan. Xususan 2022 yil yanvar-sentyabr oylarida birja savdolari orqali 7.6 trillion so'mlik yuqori likvidli bo'lmagan boshqa turdagi mahsulotlar sotilgan. Bugungi kunda tovar xomashyo birjasida 1000'den ortak brokerlik idoraları var. Hem de ularning 3000'den ortak traderları var. Mavcud faaliyet yurtu kelmoqda. Tovar xomashyo birjasida markaziy Toshkent shahrida joylashgan markaziy apparatidan tashqari hududiy filiallarda 13 ta hududiy filiali var. Ularda ham o'sha brokerlik idoralarini faoliyati uchun sharoitlar yaratilgan. Bundan tashqari o'sha tumanlarda ham 300'den ortiq savdo maydonchalari bor va bu savdo maydonchalarida treyderlar o'z faoliyatini amalga oshirib kelishadi. Treyderlar brokerlarning asosiy faoliyati nimadan iborat bugungi kunda? Asosiy faoliyati bu sotuvchi korxonalarni mahsulotini sotish va xuddi shunday xaridorlarni mahsulotlarini sotib olish bilan shug'ullanishadi. Birja savdolarida barcha jarayonlar treyderlar orqali amalga oshiriladi. Treyderlar bu sotuvchi, oluvchi treyderlar hisoblanadi. Bu treyderlar ular xaridor va buyurtmachilarni buyurtmalari asosida ularga tovarlarni sotib berishadi yoki xarid qilib berishadi. Demak, xalq tilida aytganda oddiy dallol vazifasini bajarishar ekan, to'g'rimi? Xuddi shunday. Masalan, mahsulotda qandaydir kamchilik bo'lsa yoki olingan xarid o'sha aytilgan talablarga mos kelmasa, bunda qanaqa yo'l tutiladi? Birja savdolariga standart talablariga mos keluvchi tovarlar qo'yiladi. Bu hammasi o'sha belgilangan muvofiqlik sertifikatlari hamda gigiyenik xulosalarga asosan qo'yiladigan tovarlar sotiladi. Albatta, tadbirkorlarning bozor tamoyillariga asoslangan zamonaviy va shaffof savdo turlariga bo'lgan qiziqishlari ortib borayotgani, sotuvchilar o'rtasida raqobatning kuchayishi hamda bozorlarda taklif darajasini oshishi mahsulotlar uchun ichki narxlarning barqarorlashuviga xizmat qilmoqda. Mamlakatimiz tovar bozorlarida shaffoflikni ta'minlash, sog'lom raqobat muhitini rivojlantirish va bozor tamoyillarini joriy etilishi natijasida yil boshidan buyon bir qator mahsulotlarning narxlari barqaror qolgan. Misol uchun, yilning boshidan buyon sementning barcha markalari bo'yicha birjada shakllangan o'rtacha narx mahsulotning bir tonnasi uchun 606 ming so'mdan 589.9 ming so'mgacha, ya'ni 3%ga pasaygan. 2022 yilning iyul-sentyabr oylarida suyultirilgan gazning birjadagi narxi mahsulotning bir tonnasi uchun 10.56.8 ming so'mdan 4.90.2 ming so'mgacha, ya'ni 2.5 marotabagacha tushgan. Xuddi shunday iyun-sentyabr oylarida shakarning birjadagi narxi mahsulotning bir tonnasi uchun 14.554.5 ming so'mdan 11.801.6 ming so'mgacha, ya'ni 19%ga arzonlashgan. Aynan mana shu may oyida shakarga bo'lgan talab oshib boradi va buning natijasida talab taklifdan yuqori bo'lganligi sababli narxlar ko'tarilib boriladi va shu bilan bir qatorda aynan mana shu vaziyatni barqarorlashtirish uchun nima qilish kerak? Taklif darajasini oshirish kerak va taklif darajasida oshgandan so'ng biz keyingi oylarda, ya'ni iyul, avgust, sentyabr oylarida narxlar pasayganligini ko'rishimiz mumkin.
Shuningdek, so'nggi 2 oy mobaynida birja kotirovkalari texnik oltin gugurt bo'yicha 60%ga, neft va gaz kondensati 17%ga, mis 16%ga, bug'doy 15%ga va oltin 6%ga pasaygan. Joriy yilning 28-maydagi prezident qaroriga muvofiq un va g'alla mahsulotlarini ochiq birja savdolari orqali sotish amaliyoti qo'llanayotgani ham bugun ko'pchilik tadbirkorlar uchun qulaylik yaratmoqda. Xususan, o'tgan davrda birja savdolari orqali 1 million tonnadan ziyod un va bug'doy mahsulotlari sotilgan. So'nggi kunlarda o'tkazilgan birja savdo natijalariga ko'ra, unning o'rtacha narxi mahsulotning 1 tonnasi uchun 4818.3 ming so'm. Bug'doy uchun birja kotirovkasi esa mahsulotning 1 tonnasi uchun 3530.9 ming so'mni tashkil etgan. O'zbekiston Respublikasi tovar xom ashyo birjasi joriy yildan boshlab savdo ko'lamini qator xorijiy mamlakatlar kesimida kengaytirgan. Bugun O'zbekistonning xorijdagi elchixonalari bilan birgalikda ochgan savdo maydonchalarining soni 8 taga yetgan. Xususan, birjaning savdo maydonchalari Polsha, Turkiya va Ozarbayjon kabi mamlakatlarda ham o'z faoliyatini boshlagan. Qozog'iston Respublikasida esa ilk bor birjaning vakolatxonasi ochilgan. Joriy yilning 9 oylik yakunlariga ko'ra, birjaning 8 ta yangi xorijiy savdo maydonchalari xorijiy mamlakatlarda o'z faoliyatini boshlab yuborishdi. Ularning barchasi o'z navbatida mana shu birja savdolari onlayn auksionlarga bo'lgan qiziqish nafaqatgina mahalliy tadbirkorlarda, balki xorijiy investorlarda ham ortib borayotganligidan dalolat beradi. Raqobat kuchaygan paytda bilasizlarki, birja savdolarda hamda onlayn auksionlarda taklif darajasi oshadigan bo'lsa, bu albatta bozordagi konjunkturaga, ya'ni narxlarga o'z ijobiy ta'sirini ko'rsatadi va narxlarni barqarorlashtiradi. Xuddi shunday holatlarni biz misol uchun joriy yilda birjaning sement, suyultirilgan gaz, shakar, un, bug'doy, mis kabi tovar pozitsiyalari bo'yicha kuzatdik, ya'ni aynan mana shu tovar pozitsiyalari bo'yicha narxlar barqarorlikni namoyon etib kelmoqda. Xorijiy savdo maydonchalarining faollashuvi natijasida 2022 yil yanvar-sentyabr oylarida O'zbekiston Respublikasi tovar xomashyo birjasida 600 dan ziyod yangi norezident mijozlar akkreditatsiyadan o'tkazildi hamda 347 million AQSh dollarlik tashqi savdo bitimlari tuzilgan. Davlat xaridlari elektron tizimida bir qator o'zgartirishlar kiritildi. Xususan, davlat buyurtmachilari, byudjet tashkilotlari uchun yetender.uz elektron savdo platformamizda qo'shimcha kelishuv qilish imkoniyatlari yaratildi. Bunda byudjet buyurtmachilari o'zlarini o'zgargan rekvizitlar yoki yetkazib beruvchi ishtirokchilar rekvizitlarini o'zgartirish imkoniyati yaratildi. Xususan, shartnoma summasiga qonunchilikda belgilangan tartibda 10%gacha o'zgartirishlar kiritish imkoniyati yaratildi. Xususan, O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 276-sonli qarori asosida elektron tizimda hadli kelishuv tizimi joriy qilindi. Birjaning davlat xaridlari bo'yicha elektron savdo platformalarini faoliyati buyurtmachi va yetkazib beruvchilar uchun qo'shimcha qulayliklar yaratgan. Mazkur hadli kelishuv 3 yillik shartnomalarga, ya'ni 3 yil davomida amalga oshiriladigan bitimlarga tatbiq etilishi belgilandi. Mazkur 3 yillik shartnomada shartnoma ichida ko'plab tovarlar yoki ish xizmatlarni o'zining ichiga qamrab oladi. Bu 3 yil davomida hadli kelishuvda amalga oshiriladigan to'lov tizimi 3 yil davomida amalga oshirish imkoniyatini yaratadi. Bu esa tadbirkorlarimizga berilayotgan imkoniyat, ya'ni tovar ish xizmatlari uchun buyurtmalarni 3 yil davomida xohlagan bir kunida narx so'rov asosida xaridlar amalga oshirish tizimini yaratib beradi. Bu 3 yillik shartnomamiz 3 yilni xohlagan kunida berilgan narx so'rov asosida shakllangan bitimlar asosida amalga oshiriladi. Bu tadbirkorlarimiz tomonidan tender savdolariga nisbatan hadli kelishuvimiz amalga oshirish imkoniyatini qisqartirib beradi. Ya'ni tender savdolarida savdolar jarayoni 30 kunga cho'ziladigan bo'lsa, bu 3 yillik shartnomamizda belgilangan har bir tovar xizmatlari bo'yicha qisqa muddatda amalga oshirishni nazarda tutadi. Umuman olganda, joriy yilning 9 oylik yakuniga ko'ra, davlat xaridlari bo'yicha birjaning elektron savdo tizimi xarid.uz.uz'da tuzilgan bitimlarning umumiy hajmi 2021 yilning mos davriga nisbatan 3.7 marotabaga oshgan. 24.3 trillion so'mni tashkil qiladi.
Yük taşış sohasta şeffaflikni tamillaş ve sağlam rekabatını rivojlantirish maqsadida birjanın logistika.uzex.uz elektron savdo portali savdolari ham davom ettirilmoqda. Joriy yildan boshlab mazkur portalda 8.4 milyard so'mlik 5.1 milyarddan ziyod shartnoma tuzilgan. Xususan elektron logistika savdo portaliga to'xtaladigan bo'lsak, 9 oylik davr mobaynida ushbu portal orqali 5 mingdan ziyod bitimlar amalga oshirilgan bo'lib, jami 8.4 milyard so'mlik bitimlar tuzildi. Bevosita ushbu portalda auksion savdolari ishga tushirilganlik hisobiga xaridorlarning 791 million so'm mablag'lari iqtisod qilinishga erishildi. Bevosita bu portalda yuk tashuvchilar 3000 dan ziyod yuk tashuvchilar ro'yxatdan o'tgan bo'lib, ular tomonidan 4700 ta avto mashinalar haqida ma'lumot kiritilgan. Bu portal ishga tushirishdan ko'zlangan maqsad avvalambor yuk tashuvchilar uchun tayyor buyurtmalar portalini yaratish, xaridorlar tomonidan mahsulot olib chiqib ketish kunini o'zlari elektron shaklda sotuvchi tomonidan joylashtirilgan yuklash grafiki asosida tanlab olish va oldingi holatlardagi korrupsion holatlarni yo'qotish, elektron tizimga o'tgan holda korrupsion holatlarni yo'qotishdir. Birjada muloqot aloqalari va jamoatchilik nazoratining samarali tizimi ham yaratilgan. Elektron savdolarda ishtirok etishda muammolarga duch kelgan fuqaro va tadbirkorlar ana shu yaratilgan saytlarga murojaat qilishlari mumkin.